Nevrinoma so'zidagi oma qo'shimchasi bu o'simtalik kasalliklar turiga kiradigan holatdir. Bizga ma'lumki, o'simtalar yaxshi sifatli va yomon sifatli bo'lishi mumkin. Nevrinomalar ko'proq kattalarda va kamroq bo'lsa bolalarda uchraydi. Bu o'simtalar shvand hujayralaridan kelib chiqadi, ya'ni o'sadi shvand hujayralaridan. Bu hujayralar asab tizimasini turli xil joylarda joylashgan. Masalan, bosh miyada ham bo'lishi mumkin. Bosh miyadan chiquvchi bosh miya nervlari, periferik nervlarda ham bo'lishi mumkin. Bu bo'lishi mumkin. Ko'pincha biz eshituv nervini nevrinomasi bilan ko'p duch kelamiz. Bundan tashqari bo'lishi mumkin bosh miyaning o'zida, orqa miyada, uch shoxli nervlarda uchrashi mumkin. Bu nevrinomalar sekin o'sadi, ayolda bu kasallik bilan og'riydi. Nevrinomaning belgilari qanday degan savol tug'ilishi mumkin. Nevrinoma joylashgan joyiga qarab turli xil klinik belgilarni yuzaga keltirish mumkin. Agarki nevrinomalar ko'pincha ular bir tomonlama bo'ladi, ba'zi bir hollarda yomon sifatga ham aylanishi mumkin, lekin bu juda ham kam bo'ladi. Endi ularning belgilari har xil. Masalan, nevrinomasi bor bemorlarda miya ichki bosimini ortishiga xos belgilar bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, nevrinoma joylashgan hududda atrofdagi nervlarni ezib qo'yish natijasida ularni faoliyatini buzilishiga xos belgilar bo'lishi mumkin. Ba'zi bir hollarda aql hush o'zgarishlari, muskullar tonusining o'zgarishi yoki ko'ruvni yoki eshituvni pasayishi bo'lishi mumkin. Biz amaliyotda ko'pincha eshituv nevrinomasi bilan ko'p duch kelamiz. Buni akustik shvannoma ham deyiladi. Bu kasallikni o'zini joylashishiga qarab, shu nervdagi joylashishiga qarab uch xil turlari bo'ladi. Ilk belgilari buni quloqda qanaqadir noqulaylik, eshituvni buzilishi yoki quloqda shovqin bo'lishi mumkin. Sekin-sekin bemor yuqori ovozli narsalarni yaxshi eshitmaydigan bo'lib qoladi. Joylashishiga ko'ra bu yuz sohasida bo'lgani uchun ko'pincha nevrinomalar chaynov muskullarini faoliyatini buzishi mumkin. Buning natijasida chaynov muskullari yoki so'lak bezlarining zararlanishi ham kuzatilishi mumkin. Bundan tashqari, eshituv nervining nevrinomasida albatta vestibulyar buzilishlar, ya'ni muvozanatni buzilishi, bosh aylanishlar va ba'zi bir hollarda bemorlarda esqush o'zgarishlari yoki hushdan ketib qolishlar holati bo'lishi mumkin. Qayerda joylashganligidan qat'iy nazar bu kasallikka jiddiy qarash kerak. Ya'ni bu kasallikni tashxislash uchun faqat nevropatolog emas, uning simptomlariga qarab, masalan, quloq, burun, tomoq mutaxassislari, lor deymiz, lor mutaxassislari, kerak bo'lsa neyrokirurglar jalb qilinadi. Nevrinomani tashxislash uchun eng yaxshi usul klinik tekshiruvlardan tashqari bu magnit rezonans tomografiya usuli hisoblanadi. U shu o'simtalarni joylashgan joyini aniqlab beradi va atrofdagi to'qimalarni ezayotgan yoki ezmayotganini ham tashxislashga yordam qiladi. Bundan tashqari audiometriya degan usul bor. Audiometriya ham mana eshitish qobiliyatining pasayishini sababini aniqlab berishga yaxshi yordam beradi. Buni lor shifokorlari o'tkazishadi. Agarki nevrinomalar periferik nervlarda joylashgan bo'lsa, bunday hollarda UZI tekshiruvlari, elektroneuromiografiya degan usullarimiz bor. Shu usullar orqali nevrinomaning tabiatini aniqlash mumkin bo'ladi. Buncha nervlar bilan qo'shilib o'sgan bo'ladi. Bunaqa paytda yoki nevrinoma kattalashgan sari atrofdagi to'qimalarni ezgani sababli bu nevrinomadan radikal yo'llar bilan qutulish yo'llari tavsiya qilinadi. Bu degan so'z jarrohlik yo'li bilan davolanadi. Ya'ni bu o'simta ko'payotgan bo'lsa yoki atrofdagi to'qimalarni ezishga xos belgilari kundan-kun kuchayotgan bo'lsa yoki
yosh bolalarda intensiv ravishda o'sayotgan bo'lsa, albatta bizni rekruglarga yuborib, birgalikda shu bolalarni jarrohlik davolashga tavsiya qilamiz. Endi agar jarrohlik yo'li bilan neurinomalar olib tashlansa, bolaning ahvoli yaxshi bo'lishi mumkin. Kasal bo'lmang, salomat bo'ling.